magazinga keldik. Magazinga Akropolda pastki tagidagi etajidagi magazinga. Mana shu magazinga to'plarni ko'rayapman. Juda ham sifatli, juda ham качественный туфлилар, материал ham. Mana shu mashhur tuflilarni bemalol 50% skidka bo'libdi, 50% arzonlashibdi. 8000 so'mlik tuflilar 4000 ga tushib qoldi. Mana shu tuflilarni bemalol xarid qilsa bo'ladi. Mana bu tufli ham yaxshi, juda ham zo'r tufli ekan. 43-44 razmer bor ekan. Hozir bu 50% skidka bo'libdi. 50% skidka bo'libdi, 3800 ga tushib qoldi. Xo'sh, 7000 so'mlik to'plilar 3800 ga tushib qoldi. Hozir yana qaraymiz. Mana bu mana yerga ham yaxshi to'pli bor ekan. Mana bu 25% skidka bo'libdi. Akropoldagi nima? Pastki etajidagi podvaldagi magazinda to'plilar skidka bo'lib qoldi. Hurmatli musofirlar, kelib bemalol mana shu to'plilarni olishlaring mumkin. Juda ham sifatli to'plilar. Kojinni materiali ham, kachistvasi ham juda zo'r, lekin skidka bo'lib qoldi. 25% skidka bo'libdi. Bir xillari 50% gacha teng yarmi skidka bo'libdi. Mana bu to'plini qarang. Shunaqa zo'r kachistvini to'pli. Mana narxi 4900 so'm bo'lib qoldi. Nechinchi razmeri bor ekan o'zi? 50% skidka bo'libdi. Materiali ham mexki, chista koja. 8000 so'm, 7000 so'mlik to'plilar tushib qoldi ancha. Mana yana bitta to'pli. 42-chi razmeri bilan 45-chi razmeri qoldi. 25% skidka bo'libdi. Arzonlashib qoldi, ana shu vaqt olish kerak edi. Mana bu yerga yana to'pli. Mana qarang. 25% skidka bo'libdi bu ham. Shunaqa taylari ham zo'r, materiali ham zo'r, chista koja. Maza qilib kiyasiz. Yana ko'rsataman hozir to'plilarni. Mana bu yerda hamnaqa to'pli bor ekan, qarang. Mana to'pli 25% skidka bo'lgan. Materiali ham juda ham yaxshi. Bemalol kelib olishlaring mumkin. Hurmatli musofirlar. Mana to'pli. Mana bu yerga 39-chi razmer, 40-chi razmer, 41-chi, 43-chi, 44-chi razmerlari bor ekan. Eng juda ham sifatli, ishlanishi ham yaxshi. Kojasi ham yaxshi, materiali ham yaxshi. Ancha vaqt kiysa bo'ladi. Zo'r to'pli ekan. Kojinni. Keyin yana yaxshi to'plilar chiqibdi, mana qarang. Bu to'plilar oldindan ham bor edi, prosta narxi juda ham qimmat edi oldin bir kelganimda. Hozir bu kiyib qarasam 25% ko'pchiligi 50%, ko'pchiligi 20-25% ga narxi tushib ketdi, aksiya bo'lyapti ekan. Kelib bemalol mana shu to'plilarni xarid qilib olishlaring mumkin. Keyin qarang, mana boshqacha stildagi to'plilar ham bor ekan mana bu yerga. Mana to'plilarni yaxshisi bor ekan, naboro girdilari tikilgan. Taylari ham, kabloklari ham shunaqa mustahkam. Materiali ham qarang, mexki koja.
juda ham yaxshi. Sifati ham juda ham yaxshi. Mana yerga mana juda ham bir chiroyli to'plicha bor ekan, mana qarang. Narxini ko'ramiz hozir. Narxini qarang, 4000 so'm ekan. Uju holdin 7000 so'm bo'lgan ekan bu to'plicha. Hozir 4000 so'mga tushib qoldi. Juda ham yaxshi to'plilar chiqibdi. Keyin qarang, hozir mana yerga hamnaqa to'plilar ham bor. Hamnaqa to'plilar ham bor ekan. Mana bu ham 25% skidka bo'libdi. 25% skidka bo'libdi. Qarang, shunaqa zo'r to'pli, endi materiali ham shunaqa toza kojinli to'plilar. Qarang, 2000 so'mga beradi. 2700 so'm ekan. 2700 so'mga endi shunaqa to'plini endi hech joyda yo'qda, endi bunaqa kachisvinni to'plilar yo'qda. Zo'r to'pli ekan, lekin mana shunga havasim ketdi to'g'risi. Mana bu ham yaxshi to'pli. Mana bu ham qarang, 50% skidka bo'libdi. Teng yarmi tushib ketibdi narxi. 4000 so'm bo'lib qolibdi. O'zi qimmat bo'lgan bu to'plilar. Mana bu ham. Mana bu ham yaxshi to'pli ekan, juda ham. Qarang. To'pli. To'plini razmerlar, любой razmerlar topilar ekan. Bu ham 25% minus bo'libdi. Juda ham yaxshi to'plilar bor ekan. Keyin mana bu yerda ham mana bir xilla mana bunaqa to'pli xohlashi mumkin. Qarang, mana bunaqa to'pli, yaltiroq to'pli, mana materiali. Bu ham 25% skidka bo'libdi. Bu to'pli taylari ham zo'r. Kachistvasi ham juda ham yaxshi. Kiysa bo'ladi.